och ekanda to'q ekan bo'ri bakovul ekan tulki yasoul ekan qarg'a taqimchi chumchuq chaqimchi ekan toshbaqa tarozibon qurbaqad qarzdor ekan ana shunday qadim o'tgan zamonda uzoq bir mamlakatning podshonin o'g'li shahzoda bor ekan podshoh kunlardan bir kuni o'g'li shahzodani uylantirmoqchi bo'libdi malikalarni tavsiya qilibdi lekin birorta malikaga shahzodaning mehri tushmabdi shunda shahzoda podshohi olam otajonim ruxsat bering ko'nglimga o'tiradigan malikamni

endi buni nima qilamiz hey nima qilardik egnidagi choponi zarcho'poniyu tilla choqlarini yechib olib o'zini esa asfala sofilinga jo'natamiz <laughs> <laughs> hoy unday um qilmang meni meni qo'yib yuborsangiz sizlarni boy qilaman nima Yo. h Ya, bizni qanday qilib boy qilmoqsan? sizlarga ajoyib zargilam to'qib beraman bozorda tilla narxida olishadi ha unday bo'lsa ko'p gapirma tezroq ishga kirish oayur yurdedim mana gilam tayyor buni bozorga olib borib go'zaloyga ko'rsatasiz u tilla narxida sotib oladi qani ber ketqai Qani a tezroq yo'q, chaqon, bo'l bo'l bo'lh Ya. oy go'zal oy sen bo'lasanmi voy assalomu alaykum mana gilam tilla narxida olasanmi voy olaman olaman <laughs> albatta <da> olaman <laughs> unday bo'lsa tillalarni chiqar hisob kitobni qil meni vaqtim yo'q yur tezroq otaxon yordam bering labbay labbay qizim nima bo'ldi shahzodamizni qaroqchilar o'g'irlab ketib tutqinlikda saqlashayotgan ekan Ha, siz qayerdan bildingiz qizim mana otaxon qarang bu shahzodam to'qigan gilam uning naqshlarida hammasi bitilgan Yo'g'i, Unday bulsa albatta yordam dirganım bulsun. Karakçılar! Yamakçılar! Kol geçtikler mi? Yaman etkiler! Eski ben! Yaman etkiler! Ay vurma! Ay! shahzoda shahzoda mana shahzoda shu yerda shahzodam men man shu yerdaman shahzodam yuring tezroq go'zal oyning oldiga boraylik ring ketdik tezroq voy haliyam kelishmadiku shahzodam omonmikan malikam qayerda ekanlar malikam voy shahzodam malikam shahzodam ertagim irtag. ertak emastir chuqchak. hunarmand shaxsoda bilan gilamdo'z go'zaloy xullas kalom murodu maqsadiga yetdi